Hamma to'polonlar tinardi birdan. Sukunat bag'riga cho'mardi olam. Odobli bolalar bo'lmasdi bizdan, dadang kelyapti desalar onam. Akam bezorilar boshlig'i bo'lgan. Ukamchi sho'xliklar yurtin qiroli. Onamda bo'lardi bizni tek qilgan, dadangga aytaman degan quroli. Parvo ham qilmasdik onajonimiz, xivchinni ko'tarib bizni quvsalar. Ammo jang jadalga qo'yardi nuqta, hali dadang kelsin degan misralar. Dadam koyimasdi bizni bilardik. Hatto dakkilari yolg'on muloyim, ko'zimizda ko'rsa zarracha hadik, mehrla boshimiz silardi doim. Qaniydi bir ajib mo'jiza bo'lib, bolalik yurtiga qaytsaydik birdam. Biz sho'xlik qilsak po'pisa qilib, dadang kelyapti desalar onam.